Mana shu qo'llarimiz baraka oldi 3 800 000. Kimga kerak bo'lsa, ekran tagiga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaman, akalar. Hammasi baraka oldi 3 800 000. 15 deyapsiz. Bor yana. Assalomu alaykum obunachilar. Bugun Namangan tumani Uchi Yorqin bozorida turibmiz. Xudo xohlasa, sekin sizlarga bozorda narx-navolar sizlarga ko'rsatib boramiz. Sizdan layk bosib qo'yamiz. Kuzatib borib, obuna qo'shilgan eng arzon bitta chiqadi. Xudo xohlasa, bozorda savdolar avjida. Mana. Bilan toshkent qarillatib. 4 200 000 optimal so'radi. Aka, mo ko'rindi. Ha, sotlovlar. Sakkiztasi bir yerga 3 800 000. Sizlar layk bosib qo'yinglar. Eng arzoni bizga chiqadi. Qattiq gapirib, obunachilar mana. Ko'tarsam ketaverarmikin? Ha? Ko'tarsam? Qo'yamiz, shukurlarmi? Qanchadan qo'yasiz? Mamatali? 10 700 000 kam. Eshagimi, qo'zimi? Eshak, ikkovi ham marjon. Marjon, siznikichi? 7 oylik qo'zi. 7 oylik qo'zi. Bunisichi? Ikkita Eshak. Qanchadan deyapsiz? 6,5. 6,5 dan kam bor, a? Kami bor. Telefon nomerni aytib o'tingchi. 94. 94lik 620 620. 920 650. 93 91 88 81. Aloqaga chiqinglar. 24 ga yetdi. Aloqadaman, blok to'lasiz. Lampali bola. Blok to'lasiz. Erta Uchi bozordamiz.